Joriy yilning mart oyida ijtimoiy tarmoqlarda Asalxon nomi bilan tanilgan instablogger Asal Xo'jayevaning o'ldirib ketilganligi bilan bog'liq xabarlar tarqalgan edi. Huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv harakatlari natijasida jinoyatda gumon qilingan shaxs qo'lga olindi va tergov davomida u qilgan jinoiy harakatlarga oydinlik kiritildi. Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Shayxon Tohir tuman sudida sudlanuvchiga nisbatan hukm o'qilgan. Sud davomida sudlanuvchi ayolni nima sababdan o'ldirganligiga ham oydinlik kiritgan. İş hujjatlariga ko'ra sudlanuvchi 2021-yilning yoz oylarida internet ijtimoiy tarmog'ida 1986-yilda tug'ilgan ayol bilan Instagram sahifasi orqali tanishadi. U bilan 300 AQSh dollari evaziga jinsiy aloqa qilishga kelishib oladi. Gumonlanuvchi kelishilgan muddatda buncha miqdordagi pul mablag'larini topa olmaydi. Oradan vaqt o'tgach u 2022-yilning fevral oyi o'rtalarida jabrlanuvchi ayolga takroran qo'ng'iroq qiladi. O'zining moddiy sharoitini tushuntirib, ayolga bepul jinsiy aloqa qilishni taklif qiladi. Shundan so'ng instablogger uni va ota-onasini turli behayo so'zlar bilan haqorat qilib, boshqa bezovta qilmasligini aytadi. Shu sababli sudlanuvchi yigit ayolni qasddan o'ldirish orqali undan o'ch olish jinoiy rejasini tuzadi. Har bir tana qizni profilda rasmi tepasida lokatsiyasini qo'yib qo'yadi. Yashash joyi. Hammali ham, har bir insonni ham o'zining nozik joyi bo'ladi. Har bir odamda bo'ladi. Onamdan so'kkan, qattiq ichida bo'lmas darajada endi Xorazm xalqiga, sen Xorazmdan armanli odam chiqqanmas. Gapirgan. Hech bir odam chidolmasdi u aytgan gapiga. To'g'risi, oldin hech kimga zararim yo'q, kimga yomonlik tilamaganman. Nabiy aytgan, boy aytgandek, onadan so'kkan qattiq zarba bo'ldi. O'sha keyin chidolmaganman. Tergov va sud jarayonida yig'ilgan ko'rsatmalarga ko'ra, sudlanuvchi jinoiy rejasini amalga oshirish maqsadida 2022-yilning fevral oyidan mart oyiga qadar internet sahifalari orqali ayolning yurish-turishi, turmush tarzi, boyliklari, yashash manzilini aniqlaydi va muntazam kuzatadi. Bozordan ov uchun mo'ljallangan maxsus pichoq, jinoyat sodir etgan joyida qo'l barmoq izlarini qoldirmaslik maqsadida tibbiy qo'lqoplar sotib oladi. 2022-yilning 16-mart kuni soat 15:00 sudlanuvchi jabrlanuvchi yashab kelgan xonadon oldiga keladi va yo'lakda yoritish moslamalari yo'qligidan, xonadon atrofida qo'shnilar yashamasligidan foydalanib, qo'liga tibbiy qo'lqopni kiyib, ov pichog'i bilan qurollanadi. Shu kuni soat taxminan 18:00 jabrlanuvchi o'z yumushlari bilan xonadoniga kirish eshigini ochgan vaqtida sudlanuvchi uning xonadoniga bostirib kiradi va qo'lida bo'lgan ov pichog'i bilan unga tan jarohati yetkazadi. Shundan so'ng qo'llari bilan uning bo'yin qismini bug'ib, pichoq bilan yana bir marta tan jarohati yetkazadi. Jabrlanuvchi voqea joyida vafot etadi. Sudlanuvchi ayolning xonadonidagi bir qancha uyali aloqa vositalari va boshqa moddiy boyliklarini qo'lga kiritib, voqea joyidan g'oyib bo'ladi. Sud jarayonida prokuror sudlanuvchiga nisbatan 20 yillik qamoq jazosi tayinlanishini so'radi. Sudlanuvchining advokati bu fikrni ma'qullamadi. Men bularni fikrlariga qo'shilmayman. Sababi birinchi marotaba jinoyat sodir qilyaptilar sudlanuvchi. Men himoyamda bo'lgan muqaddam sudlanmaganlar. Shuning uchun 20 yil bu bilmadim-u, lekin bu mayli bu holatga sud maslahat uyiga kirganida o'z fikrlarini bildiradi deb o'ylayman. Tomonlarning fikrini eshitib bo'lgach, sud hukmni o'qib eshittirdi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'sh yo'li bilan sudlanuvchiga uzil kesil o'tash uchun 16 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tomonlar apellyatsiya shikoyati bermagan taqdirda sud hukmi 20 kundan so'ng qonuniy kuchga kiradi. Nodirbek Shamsiddin, Ilyos Zamonov, Yoshlar.